Mana tuzukam, nima aytashaysan-da? Urmasam, so'kmasam, yomon gapirmasam, go'riga ketasanmi? Siz mana o'g'llaringizni boshqacha, mana zombircha qizingizni boshqacha ko'rasiz. Ajratasiz. It bilan tirnoqni ajratib bo'lmaymiz. Elni kuldirib eshak qang'irabmi? Men hammasini birda yaxshi ko'raman. Qasamxo'rlik qilyapsiz, ketaman. Ketsa ketaver. Faqat mana Tulla qizimni tashlab ketasan. Jil qizim. Eringga so'zingni o'tkazda. E'tiroz qiladi. Salishni gapirsa yolg'ondan yig'la. Keringni ichachib hamma aytganlaringni qiladi. Bujon, ayamni gizlamang. O'zi bir kunga mehmonga kelsangiz, 40 kun uyimizda janjal bo'ladi. Urushni xomirtirsinizyo. Voy tavba. Hammasini aytdingmi qizim? O'zini ozgina ko'rsataman. Malades, ashuchidan seni yaxshi ko'raman-da. Shu sovuqda mashinani mushtabonlarga judiryapsizmi? Hech balo qilmaydi, pishadi. Zilola qani? Sherda mashina ichida pechkasini qo'shib berganman, o'tiribdi. Nima o'qirashmayapti, shoxi bormi? Jinnimi, sen sovuq-ku, shamollab qoladi. Yo tavba, o'g'il desa boshqashiydi, qizim desa tomdan tashiydi. Mana, yoqaga teringni ishini olaman. Ye, tayoq tashib qo'lundirib sindiraman hozir. Nima shu qizingiz tarafini olaverasiz? O'g'illarim har doim yonimda. Qizim ertaga bir joyga tushib ketadi. Otasini mehriga to'ysa, ertaga mehrga muhtoj bo'lmaydi deyman-da. Buni ustiga qiz bola otani jannatga yetaklaydi deyshadi. Rostdanam, o'g'il farzandchi. Endi bilmadim, menimcha shu kreditga yetaklasa kerak-da.